Şunday savol kelibdi. Mani tekken kiyimning hukmi qanday bo'ladi? Ba'zida mehmonga borgan vaqtim tunab qolsam junub bo'laman. G'usl qilishga sharoit bor, lekin kiyim yuvib quritib ololmayman. O manini hukmi yengilroq. Mani tekken kiyimni qurigandan keyin qoqib yuborsa, yuvish shart bo'lmaydi. Yuqorida aytilgandek, mehmondorchilikka borgan yoki suv topolmagan, suv kam, yuvish noqulay bo'lgan paytda kiyimni quritib, keyin qo'l bilan qoqib yuborib turib kiyib yursa bo'laveradi. Ozgina izi qolsa, asorati qolsa zarar yo'q. Asosiysi najosatni, manini quriganini o'zi demak kiyimdan yo'qotilishi kerak. Keyin yuvish shart emas. Yuvgan afzal albatta har qanaqa vaqtda. Endi mashaqqat bo'lgan paytda afzal bo'lmagan ish bilan ham demak yo'l tutish mumkin, ibodati inshaalloh durust bo'ladi.